Ha men at. Ha? Men ishetib atdi. Erishdiki. Voy bile. Men ishetib atdi u. At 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 erish jani yo'q. At at. At. Ey, jani yo'q edi uning. Biroq chiti bormi ya, ne bele? Arqada atdimi? He. O Murat oynadan kira olmayapti, meni atib tashladi uni. Suhup degan yangi emasmi ya, boshqa mı? Ey, bo'ldi, ketdi, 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 ketdi. Ayoq bile at.